Assalomu alaykum. Man Termiz shahar, Navro'z mahallasi, Navro'z market orientiri. Hovlimiz sotuvda. 4 sotix 2 etajli hovlimiz sotilyapti. Obzor qilamiz. Darvozasi yangi uy. Hovlisi 4,5 sotix. 5 xona, oshxonadan tashqari. Tashqaridan hojatxona qurilgan, molxona qurilyapti. Podvali bor. Hozir uy ichilarini ham obzor qilamiz. Mana uyga kirish yo'li, eshigi. Mana kirish yo'li. Pastda sanuzeli alohida. Mana zali. Oshxona. Yana bitta xonasi bor. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Tepada ham mana bitta mehmonxonasi bor. Ichidagi hamma jihozi, narsalar qoladi. Spalni. Detskiy xonamiz. Qaytaraman, Termiz shahar, Navro'z, Orientir Navro'z mahalla, Navro'z market, 4,5 sotix, 5 xonali uyimiz sotuvda. Oshxona bilan 6 xona. Narxi 1 milliard 150 million deb baholandi. Telefon raqamlarimiz 99 744 04 51, 91 733 81 81.